Assalomu alaykum, Bekajon kanalining qadrli muxlislari. Bugun sizlarga homiladorlikning 18-chi haftasi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Qani boshladik. Agar homiladorlikning 18-chi haftasida homilaning rivojlanishi normal tarzda kechayotgan bo'lsa, jimitning qo'l oyoqchalari odatda to'liq shakllanib bo'lgan bo'ladi. Barmoqlari esa suyakchalarga ega bo'ladi. Bundan tashqari, jajji barmoq do'mboqchalari o'ziga xos noyob naqshinkor barmoq izlari bilan boyiydi. Bolajonning bosh miyasi rivojlanadi. Ko'zlari hali yopiq, lekin homiladorlikning 18-chi haftasida homilada yorug'likka ta'sirchanlik vujudga kelgan bo'ladi. Bolajon tovushlarni yaxshi ajrata oladi. Shuning uchun u sizning muloyim, yoqimli allangizni eshitishga butun vujudi bilan tayyor. Ota esa o'z merosxo'riga ertak, cho'pchaklar o'qib berishni boshlashi mumkin. Sokin, muloyim tovushingizga hozir u juda ham ehtiyot sezadi. Yoqimli sezgilar kichkintoyga allaqachon tanish bo'lib qolgan. Homiladorlikning 18-chi haftasida homilaning hajmi uzunligiga 14 santimetrni, vazni esa deyarli 200 grammni tashkil etadi. U hali bachadon ichida o'zini erkin his etadi. Joy yetarli, shuning uchun jimit mamnuniyat bilan o'mbaloq oshadi. U yoq bu yoqqa o'giriladi, qo'l va oyoqchalarini silkitadi. 5-oy davom etar ekan, qarabsizki, siz homiladorlikning 18-chi haftasiga yetib keldingiz. Ko'p ayollar kichkintoyning qimirlashini aniq, tiniq sezadilar. Bu onaga alohida quvonch bag'ishlaydi. Homiladorlikning 18-chi haftasida qorin kattalashadi. Endi uni sezmaslikning iloji yo'q. Aslida ayol go'zalligining bu eng oliy darajasini yashirishga hojat bormi? Mazkur muddatda ko'pgina ayollar ichkarida kindikka bosim o'tkazishidan shikoyat qiladilar. Bunga tez o'sayotgan bachadon sababchi. Homiladorlikning 18-chi haftasida uning hajmi kichik qovundek keladi. Kichkintoyning ilk g'imirlashini homiladorlikning roppa-rosa 18-22 haftalarida sezish mumkin. Xushbichimgina onalar bu g'imirlashlarni barvaqtroq sezishlari mumkin. Birinchi marta homilador bo'lmaganlar esa go'dakning harakatlarini hatto 16 haftadayoq his etishadi. Bola depsinayotganini sezgan zahotingizoq bu g'imir-g'imirning davomiyligini kuzatishga harakat qiling. Soatiga 4-8 marotaba bo'layotgan g'imirlashlar me'yor hisoblanadi. Qorin ostidagi barcha og'riq sezgilardan shifokoringizni xabardor eting. Me'yor bo'yicha mazkur muddatda hech qanday jiddiy og'riqlar bo'lmasligi kerak. Ilk g'imirlashlar boshlanganiga ko'p vaqt o'tmagan bo'lsa ham, ona bu yoqimli turtiklashlarsiz yashay olmaydi. Bu holat uning kayfiyatida ham zohir bo'ladi. Homiladorlikning 18-chi haftasiga kelib, ayol o'z holatiga ko'nikib qolgan, barcha asossiz xavotirlar barham topgan, onalik instinkti ishga tushib ketgan bo'ladi. Atrofingizni fusunkor, go'zal narsalar bilan bezating. Sevimli, romantik filmlarni tomosha qiling. Keskin, tajovuzkor musiqalardan voz keching. Sizga hozir yorqin, mayin ohanglar kerak. Hozir bo'lg'usi onaga ko'rgazmalar, muzeylarga borish juda foydali. O'zingizni fotosuratga olish bilan shug'ullanib ko'rishingiz mumkin. Atrofingizda nafosatli narsalar bo'lishi kerak va shunday muhitni yaratar ekansiz, hozirgi holatingiz naqadar ajoyib ekanligini yanada to'liq his etasiz. Endi
taomnomaga keladigan bo'lsak, to'g'ri ovqatlanishda davom etamiz. Ertalabdan puxta ovqatlanamiz. O'rtacha bulochka yoki 2 tishlam shokolad ham yesangiz bo'ladi. Taomnomaga albatta suyuq ovqat, oddiy sabzavotli salatlar, parhezli go'shtni kiritamiz. Kechki ovqatni yengilroq qilamiz. Bunda mevali tvorog yoki bug'da pishirilgan shirin baliq yesangiz bo'ladi. Boshoqli o'simliklar, sabzavotlar va yong'oqlar foydali ekanligini unutmang. Agar siz makaron yoki kartoshkani juda yegingiz kelayotgan bo'lsa, uning ulushi sabzavotli garnirdan oshib ketmasligi kerak. Mayonez va ketchupdan uzoqroq bo'lavering. Oddiy suv, mevali mors, yangi chiqarilgan sharbatlarni ko'proq iching. Homiladorlikning 18-chi haftasidagi o'zi. Homiladorlikning 18 va 22 haftalari oralig'ida ayol navbatdagi UZI'dan o'tishi kerak bo'ladi. Bunda bola qanday rivojlanayotganini aniqlanadi. Yo'ldosh va kindik ichkarisidagi holatga baho beriladi. Ilojini topsangiz, bu safar UZI'ga albatta ota ham borsin. Birinchidan, oilaning o'ziga, ya'ni oilasiga o'g'ilmi yoki qiz kelayotganini shu paytda aniqlashlari mumkin. Ikkinchidan, kattayib qolgan bolajonisini ultratovushli apparat monitorida ko'rgan otada homiladorlik deb atalmish bu ajoyib davrga nisbatan munosabat o'zgaradi. U endi dunyoga kelajak bolajonisini o'z ko'zlari bilan ko'radi va shundan keyin kichkintoyni onaga o'xshab intizorlik bilan kuta boshlaydi. UZI oldidan hech qanday xavotir va qo'rquvlar bo'lmasligi kerak. Kichkintoy hammasini his etib yotadi. Shunday ekan, uning ona qornida sokin va bemalol yotishiga qo'yib bering. Yorqin kiyimlar kiying. Bu davrga kelib onaning vazni 4,5-6 kg oshishi mumkin. Qorin hali kichkina, lekin ona tanasini sezilarli darajada o'zgartiradi. Bu manzarani go'zal va yorqin, ammo qulay kiyimlar bilan bezating. Siz hozir haddan tashqari go'zalsiz. Butun olam sizga qarab zavqlansin. O'zingizni va jajji murg'agingizni ehtiyot qiling, bekajon. Xayr, salomat bo'ling. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.